Ilm shunday ulug' kuchki, bartaraf etishda uning qurbi yetmaydigan biror muammo yo'q. Ilmning aql zakovat chirog'i bilan yoritilgan yo'li insoniyatni hidoyatga, tinchlik, farovonlikka va o'z navbatida taraqqiyotga yo'naltiradi. Insoniyat yaratilibdiki, ijtimoiy hayot jarayonlari ta'sirida yangidan yangi ilmlarni kashf etib kelmoqda. Ana shunday ilk kashfiyotlardan biri bo'lgan yozuv ilmi ham tarixan bugungi matnshunoslik va manbashunoslik fanlarining asosi hisoblanadi. Bugungi dasturimizda ushbu fanlarning yuzaga kelishi va rivojlanishi haqida so'z yuritamiz. Matn so'zi arabcha matnun degani qattiq degani, to'qilgan degan ma'nosi bor, mustahkam degan ma'nosi bor. Masalan, matnul ard deydi arablar. Matnul ard degan yerni qattiq qismi, yuradigan odamni o'tadigan qismi. Xo'p, ana shundan kelib chiqqan lug'oy ma'nosini aytayapman. Endi qanaqa istilohiy ma'noga aylandi? O'sha matn qo'lyozmalarda kitoblarga nisbatan ham ishlatila boshladi-da. Matn asosiy matn bo'ladi. Mana aqida kitoblari, o'sha Qur'onning oyatlari matn. Unga yozilgan sharhlar hoshiyada, bu yoqdagi u matnga kirmaydi. O'sha matn bo'ladi. Ya'ni asosiy qismi matn nimani o'qiladigan. Bu matn bo'ladi, demak, uni atrofidagilar. Ular bugungi kunda nima deymiz haliga? Izoh, sharh deymiz yoki iqtiboslar pastidagi nima ilmiy ko'rsatkichlarda kelgan narsalar matn alohida ajratiladi-ku, romanlar deysizmi, she'rlar deyam. Matn ostidagi izohlar bo'ladi, sinoska deymiz, iqtiboslar keltiriladi. Matn deb shunga aytilgan o'zi asli. Va bu endi matn shunoslik deganda o'sha matnni o'rganuvchi degani, shunos degani forscha o'rganish. Matnni o'rganuvchi degani. Matnni, demak, bu o'z-o'zidan ham adabiyot shunoslikka, ham til shunoslikka, hamma narsaga aloqador bo'lib ketyapti. Siz aytayotgan so'g'it yozuviga ham boshqa hamma matnlarni o'rganishga daxldor bo'lib qolyapti. Lekin matnshunos deganimizda endi biz ularni chiqarib tashlashimiz kerak. Hammasini umumiy qilib aytsak, bu sohani o'zi yo'qolib ketadi. O'sha hamma ajralib chiqqan sohalarga qanaqadir bir tegishli bir deymiz, ikkinchi darajali bir fanga nimaga aylanib qoladi. Yo'q, endi biz buni matn shunoslik, manba shunoslikni, demak, o'zini alohida bir soha deyapmizmi? Endi uni hududini chegaralab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, matn shunoslik, manba shunoslikni buning uchun istilohiy ma'nosini aytishimiz kerak bo'ladi. Istilohda nima o'zi? Matn shunos. Mana hozir siz boshida aytgan gapingiz xatosi. Bugungi kunda matn shunos deganda faqat o'sha eski yozuvlarni tushunadigan odamlarning xatosi. Yo'q, u bugungi kundagi matnlar ham matn shunosning obyektiga kiradi o'rganuvchi. Masalan, mana adabiyot muzeyi bor Alisher Navoiy nomidagi. O'sha yerda arxiv bor. Hamma eski nimalar saqlanadi o'sha yerda. Unda 50-yinchi yildan keyin, 40-yinchi yildan keyin yashab o'tib ketgan shoirlar, adiblar, olimlarni, demak, merosi ham saqlanadi. Oybekniki, masalan, Abdulla Qodiriy va hokazo endi juda katta nima bor edi, ro'yxat bor. Ularni ham matnshunos o'rganadi. Agarda biz faqatgina o'sha eski yozuvlarni o'rganadigan odamlarni matnshunos desak, buni o'rganadigan odamlarni kim deymiz? Kutubxonachi deymiz, buni qanaqa nom qo'yamiz? Qo'ya olmaymiz. Kutubxonachi chunki uni o'rgana olmaydi. Demak, o'sha balkim zamonaviy matnshunoslik va qadimiy manbalarni o'rganadigan matnshunos deb aytishimiz mumkindir shartli ravishda. Va uni chegarasi biz chegaralaganda faqat qadimiy davrdagi manbalarni o'rganishdan iborat emas. Balki o'sha manbani asliyatni tiklash. Agar o'sha asliyatni muallif noma'lum bo'lsa, muallifini aniqlash va u muallifni ko'chirgan nusxasiga yaqinroq nusxani taqdim qilish. Mana bundan iborat matnshunoslik. Matnshunoslik, adabiy manbashunoslik haqida gapirganda ko'pchilikning xayoliga darrov arab xatidagi matnlar keladi-da. Bu endi to'g'ri, umuman olganda to'g'ri, lekin mutlaq unday emas-da. Chunki matn u arab xatida bo'lishi mumkin, hatto hozirgi imlomiz lotinda bo'lishi mumkin, yoki kirill yozuvida bo'lishi mumkin, xitoy yozuvida. Bu yozuvni ahamiyat nimasidan, turidan qat'i nazar, u matn hisoblanadi. Madomiki o'sha
nimadir ma'lumot yozilgan, nimadir bir nima deydi, man nimadir bir fikr yozilgan, nimadir bir o'y yozilgan bo'lsa, o'sha yozgan odamni qalbidan chiqqan gaplari bo'ladi bu. Chunki yozadi odam, o'tib ketadi 100 yil, 1000 yil, mana Orhun Yenisey yozuvlari mana 1,5 ming yil bo'lyapti. Toshga o'yib yozishgan, o'tib ketishgan egalari, biz hali ham o'qib yuribmiz shuni. Shunga o'xshab matn juda bir nima deydi, bir so'zlaydigan bir nima deydi, bir hol tili bilan gapiradida o'zi. O'qimagan taqdiringizda ham, o'qiy olmaydigan odamni qo'liga tushganda ham buni qandaydir bir nima deydi, tabarruk, bir qandaydir bir muqaddas bir parcha, bir kimnidir qalbidan chiqqan bir narsalar ekanligini anglab turadi. Endi mutaxassislar o'shalarni o'qiydi. Endi matnshunos bo'lishlik uchun, misol uchun ko'p nima deydi, bir necha fanlarda kesishgan nuqtalarida bu juda ko'p fanlarni asosi hisoblanadi. Tilshunoslikda ham, adabiyotshunoslikda ham tagida matn yotadi. Matn bo'lmasa, adabiyotshunoslik ham obyekti yo'qda, materiali yo'qda. Masalan, zavodga xomashyo kelmasa, zavod to'xtaganidek, adabiyotshunoslikka ham, tilshunoslikka ham, hatto tarix faniga ham matn bo'lmasa u to'xtaydi. Birinchi matndan boshlanadi. Masalan, uchun qadimgi tarixlarda nimada o'rgangan? O'sha qolgan tosh bitiklardan, yo bo'lmasa o'sha Gerodot, boshqa eng qadimgi o'sha grek, rum, yunon tarixchilarini yozgan narsalardan tarixni biz bilamiz, boshqa nima, boshqa nima aniq. Chunki to'g'ri, arxeologiya ham ma'lum qandaydir ma'lum bir ma'lumotlarni beradi, lekin u matn bergan ma'lumotdan qanga mukammal bir tasavvur hosil qila olmaydida. Shuning uchun matn juda bir o'ziga xos bir narsa, ya'ni bir insoniyatni ilmini, insoniyatni to'plagan bilimlarini, aqlini qog'ozlarga ko'chgan bir holatdagi shakli avlodlardan avlodlarga o'tadi, o'sha matnda o'tadi. U xoh terida bo'lsin, xoh toshda bo'lsin, xoh qog'ozda bo'lsin. Mana masalan Navoiy, Hazrat Navoiyni asarlari. O'zim Navoiyni yashab o'tganiga 500 yildan o'tib 6 yuz yilga ketyapti. To'g'rimi? U davrdagi binolar, u davrdagi saltanatlar, u davrdagi juda ko'p narsalar qolmadi. Tosh, marmar, boshqa davrga sinov beradigan ko'p narsalar qolmadi, lekin hech narsaga chidamaydigan, na namga, na quyoshga, na suvga, na boshqa bir nimalarga chidamaydigan qog'ozga yozilgan matnlari Navoiyni bir harfi ham zaho yetmasdan bizgacha yetib kelgan. Qancha odamlar, olimlar, mutaxassislar, tilshunoslar, adabiyotchilar, boshqa tarix sohalari hammasi o'qib o'rganib, o'sha nima deydi, o'sha davrga, o'sha davrda qorong'u burchaklariga nur bo'lib, o'sha davr haqida tasavvurimizni boyityapti. O'sha davrdagi tasavvurimizga tasavvur qo'shyapti-da. 17-18 asrlarda Yevropada antik matnshunoslik va o'rta asrlar matnshunosligi asosida yangi adabiyot matnshunosligi tushunchalari yuzaga keldi. Sobiq ittifoq hududida, xususan O'zbekistonda matnshunoslik atamasi 20 asrda paydo bo'ladi. Ammo qadimgi manbalarda Markaziy Osiyoda matn va manba ishlari juda qadim davrlarga borib taqalishini ko'rishimiz mumkin. Matnshunoslik, manbashunoslik sohasi yangi soha emas. Bu balkim o'sha adabiyot shunoslik, tilshunoslik, umuman filologiya sohasini boshlanishidagi bir bo'g'inni egallagan jabhalardan bittasi. Lekin o'sha yillar davomida bu sohaga e'tibor bo'lmaganligi uchun, bu sohani mutaxassislari noyoblashib qolganligi uchun, bo'lmaganligi uchun, uni ikki filologiyani ikki qanoti bo'lgan adabiyotshunoslik bilan tilshunoslik parvoz qildi-yu, bu matnshunoslik, manbashunoslik qanaqadir orqada qolib ketganday bo'ldi. Lekin aslida o'sha adabiyotshunoslikdagi tadqiqotlar, erishgan yutuqlar, muvaffaqiyatlar, tilshunoslikdagi muvaffaqiyatlarni asosida manbashunos, matnshunoslarni xizmati yotibdi. Ya'ni ular o'rgangan o'sha adabiyot tarixi bo'yicha, mumtoz o'zbek adabiyoti bo'yicha manbalarni hammasini matnshunos, manbashunoslar ilmiy istifodaga kiritgan. Lekin ularni nomlari orqada qoladi, deyarli ularni xizmati ko'rinmaydi va natijada bu sohaga e'tibor beradigan odamlarda bir mana shunaqa kuchli motivatsiya bo'lmaganligi uchun bu sohani
motivatsiya qachon bo'ladi? Bir ishga kirishganingizda, masalan, bir natijalar nimalar bo'lib tursa, samara berib tursa, ko'rib tursangiz, e'tibor bo'lib tursa, keyin u sohani, masalan, mana poydevoridan keyingi qismi ham rivojlanadi. Umurtqalari bo'lsa, unga go'shtlar yopishib, o'zi bir alohida bir organizmga, bir nimaga aylanadi, bir jismga aylanadi. Hozir mana shu ko'rinmaydigan, hattoki mana shu rus matnshunoslari aytgan, ba'zi chet eldagi o'sha matnshunoslar, manbashunoslar buni filologiyaning yordamchi sohasi deyishgan. Yordamchi sohasi degani, demak, filologiya boshqa narsa, bu chekkaroqdagi narsa deyishgan. Aslida unaqa emas. Bu nisbiy gap, nisbiy, mutlaq emas. Endi biz o'sha manbashunoslik, matnshunoslikni tarixi haqida gapirishdan oldin men sal oldinroqdan boshlasam kerak. O'sha gaplarimiz, har bir keltirayotgan ilmiy dalillarimiz aniq bo'lishi uchun, chunki ilm aniqlikni taqozo qiladi, men islomdan keyingi davr haqida gapiraman. O'sha Qur'on nozil bo'lganidan keyin, Qur'on nozil bo'lganidan keyin, demak, o'sha bir 100 yillar davomida, 100 yillar davomida, demak, bu sahobiylarning davri, o'sha avvalgi dastlabki tobiinlarning davrida ilm og'izma-og'iz aksariyat deyapman. Aksariyat og'izdan og'izga ko'chdi. Ya'ni o'sha Qur'ondagi hukmlar, oyatlarni tafsiri hadislarda joriy bo'ldi va hadislar sharhlandi va bular og'izdan og'izga ko'chib yurdi. To'g'ri, o'sha paytda ham devon qilindi, ya'ni yozildi, qaysidir darajada o'sha mushaflar, demak, hadislar to'plamlari, hadis to'plagan o'sha sahobiylar bo'ldi. Lekin o'sha 200-yilda hijratni, 200-yildan ilmlar tarmoqlanib boshladi. Ya'ni bu nima degani? Masalan, o'sha birinchi tafsirlar tursa ilmlarni boshida, o'sha tafsirlarni o'zi tarmoqlandi. Makkada, demak, o'sha Saudiya Arabistoni Makka qismida o'tta bitta tafsir maktabi bor edi. Iroqda Kufada tafsir maktabi bor edi. Madinada tafsir maktabi bor edi. Mana mana shu yerda, ya'ni bu tafsir maktabi degani o'sha yerda tafsir qiladigan olimlarni majmui bor edi, jamlangan edi o'sha yerda. Va ular o'zlarini shogirdlarini chiqarayotgan edi. Haftani qaysidir kunlari o'sha muayyan bir oyatlar bo'yicha ketma-ketlikda o'sha darslar bo'lardi. Mana mana shu darslar bir 100 yillar davomida an'ana bo'lib keldi. 200-yilda endi ilmlar tarmoqlandi. Birgina o'sha 15-asr manbalarini ko'zdan kechirsak, ayniqsa Hazrat Alisher Navoiy ijodiy manbalariga, ijodiyotiga nazar tashlasak, bu davrdagi qo'lyozmalar nihoyatda kuchli va imlo jihatdan ham juda yuqori saviyada yozilgan. Demak, mana shu davrlar, demak, matnshunoslikning bir oltin davri desak bo'ladi turkiy xalqlar uchun. Chunki Navoiy qo'lyozmalari ni ko'chirgan xattotlar, kotiblar tomonidan ko'chirilgan xattotlarda turli yozuvlarda, nastaliqda yoki nasxda yozuvlarda aks etgan bo'lsa, bu ularning xattiy xususiyatlari to'shi kungacha hozirgi mustaqillik davrida matnshunos olimlar tomonidan o'rganilmoqda, tadqiq qilinmoqda va amaliy harakatga keltirilmoqda. Ayniqsa Navoiy asarlari bugungi kunda nihoyatda tabdillari, chiroyli tabdillari amalga oshirilgan. Alisher Navoiyning o'sha dastlabki nashrlari 15 tomlik, 20 tomlik nashrlari chiqqan bo'lsa, mustaqillik yillarida Navoiyning o'sha 10 jildlik asarlari, tabdillari amalga oshirildi. Albatta, bu tabdillar o'sha qo'lyozmalarni sinchiklab ko'rish asnosida yaratildi. Matnshunoslik deganda o'sha, demak, muallif ijod etmoqchi bo'lgan fikr va g'oyaning yozuvdagi inkosi tushuniladi. Matn deganda yaxlik bir asar, qo'lyozma nusxa ham anglashiladi. Demak, matnni o'rganayotgan matnchi, matnshunos matnni ikki sirada, ikki xil asnoda o'rganadi. Birinchi, qo'lyozmani o'qish, uni xattiy xususiyatlarini o'rganish, undagi o'sha turkiy so'zlar bilan birga forsiy, arabiy iboralarni, kalimalarni sharhlash bilan bir qatorda matnni talqinini ham
olib boradi. Ilmlar tarmoqlangan paytda, demak o'sha sarf nahv deydi arab tilida, bu morfologiya sintaksis bugungi kunda. Til bo'yicha, arab tili bo'yicha, demak, alohida soha paydo bo'ldi. Ya'ni o'sha Qur'onning oyatlarini tushunish uchun, undagi hukmlarni anglash uchun Qur'onning tilini o'rganish kerak bo'ldi. Va bu tilni o'sha Qur'ongacha bo'lgan jahiliyat davridagi she'riyatdagi lug'atlarni, leksikasini o'rganib, uni yanada chuqurroq tushunishga imkon tug'ildi. Va bu soha o'z-o'zidan, demak, mana shu tilshunoslik, adabiyotshunoslikni rivojlantirdi. Adabiyotshunoslik deyotganligimiz bu umumiy ma'noda filologiya deyishimiz mumkin buni. Filologiya. Ya'ni filologiyaga o'sha adabiyotshunoslik, tilshunoslik va hamma o'sha adab ilmi bilan bog'liq jihatlarni hammasi kirib ketadi. Xo'p, endi adab ilmi degan istilohni qo'llayapman. Bu adab ilmi juda bir qamrovli ilm, qamrovli ilm. Bizda xususan bizni mana shu diyorimizda, mintaqamizda bu adab ilmini badiy qismi. Badiy. Adab ilmimiz 3 qismdan iborat. Balog'at ilmi deb aytiladi umuman. Demak, ilmul maoni, ilmul bayon, ilmul badiy. Mana shu 3 qismdan iborat. Mana shu ilmul badiy qismi bizda ommalashgan. Ya'ni mana shu qism, demak, mana shu nimadan o'tgan asr, 20-chi asrning boshidan boshlab to oxirigacha, mana bugungi kunlarimizgacha mana shu ilmi badiy qismiga e'tibor kushdi va hamma bugungi kunda qilinayotgan zamonaviy o'sha tadqiqotlar, dissertatsiyalarning hammasi mana shu adabiyot bo'yicha o'sha fasohat va balog'at ilmini ilmi badiy qismi bo'yicha davom qilib kelyapti. Ya'ni bu nima degani? Bugungi tilda aytadigan bo'lsak, o'sha muayyan bir demak, davrda yashagan adibni devonini o'rgansangiz, uni ilmlar tarmoqlanganidan keyin filologiyani o'zi ham, demak, adabiyotshunoslik, tilshunoslik va hokazo sohalarga bo'linib ketdi. Adabiyotshunoslikning o'zini ichida qancha adabiy tanqidlar va hokazo nimalar bor. Tilshunoslikda ham tilni tarixiy umumiy tilshunoslik, zamonaviy tilshunoslik va hokazo bo'linib ketdi. Manbashunoslik, matnshunoslik ham bugungi kunda oyoqqa turib, o'zi alohida bir soha ekanligini ko'rsatyapti. Mustaqillikdan so'ng sharq qo'lyozmalarini o'rganish, qo'lyozma manbalarini topish, ilmiy tadbiq qilish va nashr etish ishlarining jonlanishi, mumtoz qo'lyozmalarni o'rganish matnshunoslik sohasining ham rivojlanishiga turtki berdi. Hamda sohaga manbalarni qo'lyozma nusxalar asosida nashr etish, mukammal ilmiy izohlar, ularning tanqidiy matnini tayyorlash, bu yo'nalishda yangi ilmiy nazariy tadqiqotlar olib borish kabi dolzarb masalalarni qo'ydi. O'zbekistonda mana shu adabiy manbashunoslik, matnshunoslik sohasini rivojlanishida Navoiyni, Alisher Navoiyni 500 yillik yubiley o'tkazilgan o'sha urushdan keyin, ikkinchi jahon urushidan keyin mana shu paytda ancha olimlar uyushdi. Va Navoiyni, demak, o'sha fondlarda chang bosib yotgan kitoblarini ilmiy muomalaga kiritish kerak bo'ldi. O'sha eski madrasada o'qigan Parso Shamsiyevlar, Parsoxon akalar, yana bir qancha olimlar ularni atrofiga birikib, demak, o'sha Hamsa, mana oldimizda Chor devon turibdi, Navoiyni. Bunda o'sha hamma Navoiyni hamma janrdagi asarlari bor, bunda dostonlari ham bor, o'sha Hamsa ham bor. Ular mana shu nima yubileyni o'tkazish jarayonida, demak, Navoiyni Hamsa dostonlarini, Mahbubul Qulub va boshqa janrdagi asarlari, Xazoinul Maoniyni devonlari, mana shularni nashrga tayyorlashdi. Ilmiy tanqidiy matnini tayyorlashdi. Ilmiy tanqidiy matn bu juda zahmatli, ilmiy tanqidiy matnini tayyorlash bitta asarni. Uni, demak, o'sha ilmiy tanqidiy matn degani bir nechta nusxalardan iborat qo'lyozma manbalarni ichidan asos nusxa, tayanch nusxa, yordamchi nusxa, faol nusxalarni tanlab, ularni solishtirib, qiyoslab, mana u Navoiyni ko'chirgan nusxasiga yaqin degan bir nusxani taqdim qilishdan iborat. U jarayonning hammasi o'sha o'zgarishlari, dalillar hammasi o'sha ilmiy apparatda, ilmiy ko'rsatkich qismida keltirilishi kerak. Mana shu jarayondan o'tdi. Albatta, matnshunoslik ilmi o'sha zahmatli ish, shu bilan bir qatorda ham zavqli, o'ta bir shavqli ish deb bilaman.
Çünkü matnni qo'lyozmani o'qigan kishi albatta uni ruhiyatida, uni hayolatida juda bir qiziqarli bir narsalar aks etadi. Çünkü ayniqsa o'sha matnni talqin qilayotgan jarayonda, ya'ni germeneutik talqinlarni nazarda tutayapman. Demak, o'sha matn talqini bugungi kunda ham juda dolzarb masala hisoblanadi. Matnni o'rganayotgan matnshunos uni xattiy xususiyatlarini o'rganish bilan bir qatorda uning zamiridagi, matn zamiridagi ma'nolarni, o'sha ramzlarni, timsollarni o'sha yuzaga chiqarishga to'g'ri keladi. Ana shu paytda matnshunos albatta faqatgina bir tomonlama emas, faqat matnning xattiy xususiyatlariga e'tibor berib qolmasdan badiiy tafakkur tarziga ham kuchli e'tibor berishga to'g'ri keladi. Ayniqsa matnshunos olim faqatgina o'sha matnni imlo xususiyatlarini, fonetik xususiyatlarini o'rganishi nihoyatda zarur. Buni bilishi kerak, xat xususiyatlarini bilishi kerak. Lekin shu bilan birga yana o'sha qaytarib aytamiz, o'sha matnni zamiridagi ma'nolarini olib chiqish uchun albatta u o'sha adabiyot ilmidan chuqur xabardor bo'lgan bo'lish kerak, mumtoz adabiyotdan, nafaqat mumtoz adabiyot, balki jahon adabiyotini ham o'qib borish kerak. Chunki bugun kunda matnshunoslikning o'sha ilg'or nimalaridan foydalanish uchun albatta biz g'arbga taqlid qilmasak-da, g'arb matnshunosligining g'oyalaridan ham o'zimizni asarlarimizni o'rganish uchun ulardan ham ulgu olishimiz kerak bo'ladi. Sababi ki, bugun ham demak matnshunoslik ilmi rivojlanyapti. Sharqda ham, o'sha g'arb xalqlari ham matnshunoslikni o'rganishyapti. Modomiki shunday ekan, bizning mumtoz asarlarni o'rganayotgan har bir matnshunos olim, yosh tadqiqotchi albatta mana shu masalalarga e'tibor berishi kerak bo'ladi. Filologiya sohasidagi mutaxassislar uyushdi va ularning bir maktabi dunyoga keldi. Ular kimlar? Demak, Parso Shamsiyev, Hamid Sulaymon, Aziz Qayumovlar keyingi nimalar? Mana keyingi nimalari Qosimjon Sodiqovlar, Zohidjon Islomov, Nasimxon Rahmonov. Bular juda katta matnshunos, manbashunos olimlarimizdan. O'sha demak katta avlodni ko'rgan olimlardan. Ular endi katta avlod asosiy ishlarini o'zini qilish kerak bo'lgan ishlarni qilib ketishdi. Bu ish albatta bugun davom qilyapti, lekin biz kutgan darajada emas. Chunki o'sha muammo aynan o'sha manbashunoslik, matnshunoslik sohasidagi mutaxassislarni yetishmasligida. Bu manbashunoslar, matnshunoslar o'sha adabiyotshunoslik bilan tilshunoslikning soyasida qolib ketayotganligida. Bu sohani o'zi oyoqqa turishi kerak. O'zi oyoqqa turishi kerak. Mana bu jabhada mana shu Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili adabiyoti universitetida alohida kafedra bor. Matnshunoslik va adabiy manbashunoslik degan. Uni o'zini magistratura ixtisosligi bo'yicha, bakalavr yo'nalishi bo'yicha bitta talabalar o'qitiladi. Biz demak o'sha fanlarni aynan matnshunoslik, manbashunoslik bo'yicha adabiy matnshunoslik bo'yicha fanlarni shakllantirish bilan birga o'sha dars vaqtlaridan tashqari to'garaklar, mana bu yerda hozir ko'rib turgan bu xona xattotlik xonasi. Bu yerda o'sha xattotlikni o'rganishadi talabalar. Undan tashqari magistrlarimiz o'sha magistraturadan keyin ilmiy tadqiqotni davom qildiradigan bizda o'sha ixtisoslik kengashlari bor. O'sha yerga topshirib, imtihonlarni topshirib, o'sha magistraturada olgan bilimlarini, demak, keyingi bosqichida tadqiqot qismida davom qildirishadi mavzularni olib. Va ularga ham aynan o'sha manbashunoslik va matnshunoslik sohasini rivojlantiradigan va bu sohaga bir baza bo'ladigan, uni potensialni boyitadigan, resurs bo'ladigan mavzularni taqdim qilamiz va u narsalar bo'layapti. Mana bir necha yillar davomida juda ko'plab o'sha PhD oldingi nomzodlik dissertatsiyani yoqlaganlar bo'ldi. Aynan o'zimizdagi mana shu manbalar bo'yicha, ishlanmagan manbalar bo'yicha, ularni o'rganish bo'yicha, xo'p, ularni qanaqa o'rganish, qanaqa yondashuv bo'yicha va doktorlik dissertatsiyalarini yoqlaganlar ham bo'ldi.
Bizda demak matnshunoslik, manbashunoslikni asosi bo'yicha demak matnshunoslik va adabiy manbashunoslik asoslari degan fanlarimiz bor. O'sha bakalavrlarga matnshunoslik eski o'zbek yozuvini o'rgatadigan o'sha noldan, ya'ni o'sha harfdan boshlab o'rgatib, keyin sekin-sekin kitoblarni o'qitadi, kitoblarni o'zlari o'qiy oladigan darajaga olib chiqadigan matnshunoslik degan fanlarimiz bor. Xo'p, keyin bizni eski qadimiy manbalarimiz arab tili, fors tilidagi so'zlardan xoli emas, balki bugungi tilimizda ham deyarli yarmi desak bo'ladi, o'sha biz o'zbek tilimiz yarmi arabiy, forsiy so'zlar kirib kelgan, o'zlashgan. Demak, biz o'sha qadim o'zimiz eski o'zbek yozuvidagi arabcha qo'llanilgan arabcha so'zlar va forscha so'zlarni biladigan mutaxassislarni, o'shani ilg'aydigan, o'qiy oladigan, tushunadigan mutaxassislarni tayyorlashimiz kerak. Ya'ni bu haligi sharqshunoslik institutlarida tayyorlanadigan arab tili, fors tili bo'yicha mutaxassislardan farq qiladi bizniki. Ularda tarjimonlarni yetishtirib chiqarishadi, bizda qo'l yozmalarini o'qib, o'shandagi arabcha, farscha, forscha iboralarni tushunadigan, leksikasini biladigan mutaxassislarni tayyorlaymiz. Demak, bizni bu yerda bu nimamizda, universitetimizda, kafedramizdagi o'sha joriy qilingan fanlar shunga yo'naltirilgan. Ya'ni mumtoz arab tili, mumtoz fors tili degan nomni qo'yganmiz. Bu degani o'sha e'tiborimiz ko'proq ularni e'tibor, ularga qaratilayotgan e'tibor o'sha qo'lyozmalarni o'qishda ularga yordam beradigan malakani hosil qilish. Mana shunga qaratamiz. Matnshunoslikda qadimgi manbalar matni bilan bog'liq holda olib borilgan ishlar, amaliy jarayonlar muhim o'rin tutadi. Shu bilan birgalikda tarixni o'rganishda badiiy asarlar, turli hujjat va materiallarda ham matnshunoslik tahlili muhim hisoblanadi. Endi matnshunos bo'lishlik uchun, manbashunos bo'lishlik uchun nima kerak? Avvalo hamma o'rganadigan hamma sohalarda, masalan, o'rta ma'lumotli odam bilish kerak bo'lgan sohalarni, masalan, bilish kerak. Undan keyin oliy ma'lumotli filolog bilish kerak bo'lgan narsalar bilinishi kerak, to'g'rimi? Masalan, uchun umuman filologiya ilmi haqida, umumiy tilshunoslik haqida, turkiy tillar haqida, umuman keyingi turkiy tillar tarmoqlari haqida va tarix haqida ham yaxshi bir ma'lumotga ega bo'lish kerak bo'ladi. Chunki misol uchun Navoiy davridagi tarixchi, misol uchun Xon Damirdimi, Abdurazzoq Samarqandiymi matnlarni o'qishlik uchun, tushunish uchun tarixdan oliy daraja, oliy ma'lumotli odamning darajasida ma'lumot bo'lmasa, nima haqida gap ketayotganini bilmay turaveradi. Shunga o'xshab tarixni ham yaxshi bilish kerak. Undan tashqari mana til tarixini, qadimgi o'sha lug'atlarni yaxshi bilish kerak bo'ladi. Va asosiysi o'sha o'zbek tilini boyishida, o'zbek tilini taraqqiyotida doim mana 1,5 ming yil, balki undan ham ko'proq davr davomida yonma-yon rivojlanib kelayotgan tillar bor. Fors tili bor, arab tili bor va boshqa qo'shni turkiy tillar bor. Shuning o'sha tillarni yaxshi bilish kerak bo'ladi-da. Shuning uchun katta endi matnshunoslar ko'p buni bilishgan, Barson Shamsiyevlar, Salom Mutalibovlar, o'sha 60-70-yillarda qilingan ishlarni qarasangiz, eski madrasa ko'rgan katta ustozlar, katta o'sha Hibatul Haqoiqni ham, Devonul Lug'ati Turkni ham, Qutadgu Bilikni ham, mana Qozoqboy Mahmudov, Solih Mutalibov ular nashrga tayyorlab o'tib ketishgan. Endi hozir mana keyingi avlod nimalar ham uni yana yangitdan bir tadqiqot qilishyapti, lekin baribir o'sha xalqqa uzilmay qolishligi uchun bir yaxshi bir yoshlar, yaxshi bir shu sohani bir mukammallashtirish xohlaydigan, o'sha sohani fidoilari bo'lgan bir insonlar kerak bo'ladi-da. Shu ma'noda bu sohani rivoji mana nimamizni 17-yilda bo'lish kerak. Mamlakat prezidentining maxsus farmoni chiqqan, qo'lyozma manbalarni o'qish, o'rganish, saqlash, uni kelajak avlodlarga yetkazish haqidagi. Bu ham bu farmon mana shu sohani rivojlantirish yo'lidagi jiddiy bir nima deydi, bir lokomotiv bo'lib xizmat qilyapti shu kunlarda.